Assalomu alaykum do'stlar, hurmatli obunachilar. Biz navbatdagi obyektimizni tugatdik. Bu obyektimiz Samarqand shahri, ya'ni Seliskida. Xo'p, bu yerda 50 kilovatli 10 grid qo'yildi. 10 grid sistema qo'yildi. 70 dona panellar joylashtirib berdik. 720 vatli ikki tomonlama N-type panellardan, ya'ni panelimiz nomi Era Solar. Xo'p, mana panellarni ko'rib turishlaringiz mumkin. Bu yerda 5 qator joylashtirib berdik panelni. Uzunasiga 14 donadan tushdi. Xo'p, bu joyimiz juda, ya'ni bu obyektimiz juda boshqacha bo'ldi, chunki panellar joylashuvi noodatiy. Ko'pchilik bunaqa qo'ymaydi. Bizda shunaqa bir ish jarayoni bo'ldiki, panellarimizni oldinma-ketin qo'yib joylashtirib berdik. Mana 5 qator bo'lgan. O'rtasida joy ochib qoldirganmiz. Ko'rinayotgan bo'lsa, o'sha joydan chiqib bemalol panellarimizni ikki tomonni ham yuvsa bo'ladi, tepasini ham, pastini ham. Bu ochiq qoldirilgan joylarimizdan ertaga qor, yomg'ir yog'adigan bo'lsa, ayniqsa qor tepada pastga tushib ketayotgan vaqt o'rtaga tushadi. Tepaniki, ya'ni 2 qatorniki, 3 qatorniki bu yoqqa tushadi. Bu joy old tarafimiz ochiq turibdi. Qor tushadigan qilib, qorni pastga tushirib yuboradigan qilib anaqa qilinadi. Ya'ni tunuka qo'yib qayrilib chiqiladi. Qo'shni tomiga o'tib ketmasligi uchun. Xo'p, panellarimiz 20 gradusda turibdi. Sababi bundan ziyod qilinmadi, chunki ertaga shamolni hisobini ham oldik. Karkasimiz yaxlit bo'lgan, ya'ni panellarimiz yaxlit bo'lgani uchun shamol ko'tarmasligi uchun orqasini ko'tarmadik. 20 gradusdan normal. O'sha effektni beradi. Panellarimiz chang bo'lib qoldi. Endi bu hozir shamol bo'lyapti. O'shani hisobiga shamol tingandan keyin yana bir yuvib tashalsa, muammosiz tok beraveradi panellarimiz. Mana past tomonni ham ko'rsataman. Ko'rib turishlaringiz mumkin karkaslarni. Orqa tomonlari mana 20 gradusga mosladik. Ziyod juda baland bo'lib ketgan. Hozir montaj jarayonlari ketyapti, bolalar ishlayapti. Xo'p. Yana nimalar aytib o'tib ketaman. Agar sizga ham xuddi shunaqangi naves shaklidagi xizmatlar kerak bo'lsa, ya'ni panellaringizni naves shaklida joylashtirib berishni xohlasangiz, bizga murojaat qiling. Bemalol o'rnatib beraveramiz. Bu xoh 20 kilovat, xoh 10 kilovat, xoh 30 kilovat bo'lsin, joylashtirib beramiz. Hozir bu yerda 50 kilovat bemalol joylashtirib berganmiz. Inverterimiz ishlab turish jarayoni. Hop, bu inverterimiz hozir 41 kilovat beryapti. Mana ko'rib turgan bo'lsalaringiz. Hop, bu 50 kilovatli inverter. Panellarni oldin ko'rsatib o'tdim. Panellarimiz ozgina chang bo'lganligi hisobiga inverterimiz hozir 41 kilovatga yaqin tok beryapti. Albatta bu panellar yuvilgandan keyin 50 kilovatdan ham oshadi. Bu panellar changligi hisobiga albatta bu hech qanday muammo emas. Panellar yuvilsa yana 50 kilovat tok beradi. Bu yoqda mana shitimiz, himoya avtomatlari terilgan. O'zi Pirdaxay tel DC avtomat, bu yog'iga AC avtomat. Bu nolimiz hozir alyumin bilan mis bo'lgani uchun boltkaga olganmiz, aksiyat bo'lmasligi uchun. Pastga inverterga ketishimiz mis kabel qo'yganmiz. O'tkazuvchanligi yaxshi misdi. Bu inverterning ichiga mis qo'ygan, inverterda ichiga mis qo'ygan yaxshiroq alyumindan ko'ra. Tepaga sho'rchikka ketishga alyumin qo'yganmiz. 4 ga 35 lik
sip kabel qo'yganmiz. Juda baquvvat, 50 kW bemalol ko'tara oladi. Hech qanday muammo bo'lmaydi. Bu yoqda avtomatimiz 100 amperli. 3 polisni inverter 70 kWga inverter 70 ampergacha tok beradi. Avtomat ziyodi bilan 70 amperdan oshib 100 dan oshsa bemalol tashlaydi. Inverter bemalol himoya qila oladi. Xo'p, mana ko'rsatib o'tdim hammasini. Inverterimiz xo'sh, qani yana ko'raylikchi. 42 kWga chiqib qopti. 41.848 Watt. Bu normal inverterda ishlashiga. Hamma ma'lumotlarni aytib o'tdim. Kimga bizning xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Hamyonbop bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Hamyonbop va sifatli ishlarni qilib beramiz. Bizga obuna bo'ling, like bosing, kommentlarda o'z fikrlaringizni qoldiring. Xayr, sog' salomat bo'ling.